iste'dod bu insonga hayotdan taqdirdan berilgan yuksak mukofot imkoniyat aslida iste'dod har bir insonda bor faqat kimdir uni o'z vaqtida anglab o'z mehnati orqali rivojlantiradi abdulla baxsh tahallusi bilan ijod qilib kelayotgan shoir va yozuvchi abdulla min kobilov ana shunday insonlardan biri ijodkor bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilning o'ttiz birinchi martida surxondaryo viloyatining denov tumanida baxshivor qishlog'ida tug'ilgan uning 200 dan ortiq asarlari o'zbek va rus tillarida nashr qilindi sizni yaxshi ko'raman ishq daraxti jannat yurtim hamda muhabbat simfoniyasi she'riy kitoblari 20 dan ziyod yirik hikoyalari ot ishqi ajal komidagi tuyg'u alvastining o'limi qiblaga teskari odam Ona onaizor oqpadar qaldirg'och inidagi ilon deb nomlangan qissa va hikoyalari hamda qora olmos fojiyasi romani o'quvchilarda yaxshi taassurot uyg'otgan yaqinda mahmud zamaxshariy nomidagi xorazm viloyat axborot kutubxona markazida abdulla baxsh ishtirokida ijodiy uchrashuv tashkil etildi unda so'z olganlar shoir va yozuvchining hayot yo'li ijodiy muvaffaqiyatlari haqida fikr yuritishdi işte. abdulla baxsh ijodidan namunalar o'qildi abdulla minqabilov uh, abdulla vahsh tahallusi bilan ijod qilayotgan shoir bilan biz ancha uh, yillardan beri tanishmiz u kishi bilan o'zbekiston uh, uh, televideniyasining axborot dasturida birga ishlaganmiz men xorazm viloyati bo'yicha maxsus muxbir bo'lsam abdulla men qabilov o'sha uh, vaqtda uh, toshkent viloyati bo'yicha maxsus muxbir edi mana hozir ham u kishi televideniyada faoliyat ko'rsatib boryapti mana dunyo bo'ylab telekanaldar endi odatda e, mana jurnalistik faoliyat bilan e, adabiy ijodni birga olib borish bu o'ziga xos bir qiyinchilik deymizmi yoki bo'lmasa o'ziga xos bir ijodkordan e, katta bir bilim zakovat irodani talab qiladi chunki bu jurnalistika bugunning ishi jurnalistka bugun hozir javob bo'lishi kerak voqealarni yoritish kerak yugurib chopib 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 hali aytgandek teletomoshabinga axborot istovchiga voqealarni tezroq yetkazib berish kerak adabiy ijod esa she'r jumladan bu hech mubolag'asiz aytish mumkinki vaxtsiz vaqt bilan chegaralanmagan bir ijodiy mahsul chunki har bir ijodkor ijod qilayotgan paytida bugunni emas mangulikni o'ylab ijod qiladi shu ma'noda abdulla vahshning ijodini kuzatsangiz u kishining insof va diyonat do'stlik sadoqat vatan haqida yozgan she'rlari juda bir falsafiy fikrlarga boy demak abdulla vahsh bugun bir respublikamizdagi ijod qilayotgan shoirlarning bir yuraklarini titratib turgan mavzularda bir o'ziga xos ovoz bilan o'ziga xos tuyg'ular bilan ijrod qilayotgan shoir mana bugun bo'lib o'tayotgan uchrashuvda ham mana shu fikrlarni yana bir marta o'zimizga o'zimiz tasdiqlab oldik sherim mening tonggi ibodatlarim tangrimga yo'llagan nolamdek siniq satrlar to'lmagan ko'nglimdek yarim so'zlar qizaloqning ko'zidek tiniq xorazmlik she'riyat ixlosmandlari bu diydorni uzoq kutishdi desam ham bo'ladi shoirning samimiy satrlari o'tli misralari har bir o'quvchini o'ziga mahliyo qiladi bunday uchrashuvlar albatta o'quvchilarga zavq beradi shoirlarga ilhom beradi Abdulla abdullabaxsh xalqaro ijodiy tadbirlarda ham juda faol uning rus tilida bitilgan she'rlari 20 dan ortiq xorijiy tillarga tarjima qilingan xususan hindiston nepal serbiya rossiya tojikiston mamlakatlarida chop etilgan dunyoning rus tilida yozuvchi sara shoirlari antologiyalariga kiritilgan u xalqaro turon yozuvchilar uyushmasi raisi yevroosiyo xalqlar assambleyasi adabiy qo'mitasining o'zbekistondagi ham raisi va xalqaro adabiy eksperti xalqaro internatsional yozuvchilar uyushmalari a'zosi hamda xalqaro rossiya rus filologiyasi akademiyasi hamda turon fanlar akademiyalarining haqiqiy a'zosi sifatida ham juda faol ayni vaqtda Abdulla abdullabaxsh assalom ey ahli ish hamda bunchalar san ish to'la hayot deb nomlangan ikki tomlik tanlangan asarlarni nashrga tayyorlash ustida ishlamoqda xorazm adabiy muhiti haqida gapirganda ogahiy feruz va bugungi uning izdoshlari haqida gapirmaslikning iloji yo'q chunki haqiqatan ham xorazm viloyati o'zini ijodkorlarini e'tiborga oladigan bo'lsak juda katta e, badiiy ijodiy salohiyatga ega bo'lgan viloyatlardan hisoblanadi xorazmlik ijodkorlarni adabiyotga bo'lgan e'tiborini so'zga bo'lgan e'tiborini yuqori ekanligini ahamiyatga aham olgan holda shu birinchilardan bo'lib xorazmlik ijodkorlar bilan uchrashishga qaror qildim va mana bugun uchrashuvimizni dastlabkisi o'tyapti aytishim e, mumkinki men kutgan va kutmagan hayajonli daqiqalar taqdim etildi albatta bu ularni o'sha adabiyotga bo'lgan mehridan hozirgi zamon o'zbek she'riyatini rivojiga bo'lgan katta qiziqishidan dalolat beradi mana shoira shams bundan tashqari mana shuhrod aka madkarimov bu yerda yana bir necha otaxon ijodkorlar ham tashrif buyurishgan ularni she'rlarini tinglar ekanmiz o'z zamonasida o'z vohasida yashab o'sha juda katta bir badiiy kaloritni mujassam qilgan holda vatan haqidagi go'zal she'rlarni yoki bo'lmasa umuminsoniy fazilatlarni o'zida mujassam qilgan satarlarni yozganliklarini ko'rib albatta xursand bo'lamiz o'ylaymanki bizni bu kabi uchrashuvlarimiz adabiy hamkorligimiz bardavom bo'ladi bu ijodkor bilan shaxsan hayotda tanishish baxtiga muyassar bo'ldimda bu insonni she'rlarini o'qidik hayotlari bilan yanada yaqinroq o'zlari bilan tanishdik va haqiqatdan bir nima deydi ijtimoiy tarmoq ijtimoiy tarmoq lekin inson bilan uchrashish ko'rishish bu albatta har bir nimalarga xorazm ijodkorlariga ayniqsa yosh ijodkorlarga juda katta bir kitobxonlarga bu kitobxonlikni targ'ib qilishga katta yordam beradi deb o'ylaymanda shuning uchun bunday ijodiy uchrashuvlar tez tez bo'lib tursa biz ijodkorlar uchun albatta yugur yugurimiz ko'p har kim o'zi ishi bilan chopib yuramiz lekin bugun yana bir ana shu munosabat bilan yana bir yig'ilganimiz yana bir davra suhbatda bo'lganimiz yana o'zimizni ijodimizdan o'sha ustozni ijodlaridan bahramand bo'lganimiz albatta bir katta bayram deb o'ylayman abdulla vahsh hamma ham ilg'ay olmaydigan betakror go'zal manzaralarni bolalikni dunyoning bebaho go'zalligini ehtiros bilan kuylaydi hayotdagi maftunkorliklardan uni qurshab turgan olam tabiatdan mavzular izlaydi ularni sinchkovlik bilan topa oladi va tuyg'ularni oddiy shaffof va beg'ubor ohanglarda ifoda qiladi ijodiy uchrashuv o'zaro savol javoblar bilan davom etdi tadbir yakunida shoir va yozuvchiga esdalik sovg'alari taqdim qilindi